Umaka ilm shunaqa uylar nasib qilsin. Assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilarimiz. Bugungi uyimiz Samarqand shahridagi Sambochda joylashgan 9 qavatlikning 3-qavatidagi 3 xonalik uyimizni obzorini tomosha qiling. Marhamat. Mana bu zalimiz. Zalimizga qaranglar, chiroyli juda yumshoq bilan qilingan kreslo divanimiz, mana bu yerda konditsioner, televizorimiz bor. Xonamiz. Ikkinchi xonamiz spalnya. Spalnyada hamma spalnya garniturlarimiz bor, juda ham chiroyli qilingan. Üçüncü xonamiz detskaya. Detskayada ham hamma mebellari bor. Har bitta uyda oynasi bor. Bu esa kuxnyamiz. Kuxnyamizga qaranglar qanday chiroyli oynalik, razdvижный eshiklari bilan chiroyli dizayn qilingan. Kuxnyamizda hamma kuxon naborlarimiz bor. Холодильник, gazovoy plitalar, butichkalargacha. Bu yer esa sanuzulimiz. Sanuzulimiz alohida. Tamam. Prixoshkamizdan ham juda ham chiroyli shkafimiz, oynali shkafimiz yasatilgan. Biz bilan lekin bu remontchasini juda ham zo'r qilgan. Bu eshigimiz tarafda esa prixoshkamizda juda ham chiroyli shkaf oynali yasatilgan. 77 kvadratlik, 75 ming AQSh dollari savdosi bor. Raqamlarni yozib qoldiramiz. Yana shunaqa chiroyli uylarni sizlarga taqdim etishda davom etamiz. Rahmat, sog' bo'linglar.